Bazı oila rahbarları erkekler ayollariga shunday shart qo'yishadi. Ota-onang bilan aloqani uzasan. Yoki ular bilan bordi-keldini yig'ishtirasan. Bu osmondan olib gapirmayapmiz. Chunki mana shu holat shikoyat bo'lganligi uchun aytib chiqyapmiz. Hurmatli oila rahbarlari erkaklar. Sizga kimdir ota-onang bilan aloqangni uzasan desa siz qanday qabul qilasiz? Siz rozi bo'lasizmi? Siz xo'p deysizmi shu gapga? Yo'q deysiz. Dunyolar ostin-ustun bo'lib ketsa, lekin ota-onamdan voz kechmayman deysiz, to'g'rimi? Hammamiz ota-onamiz deymiz. Hamma farzand ota-ona deydi. Demak, ayollarimiz ham ular ham ota-onam deydi. Shunday ekan, ularni ota-onasi bilan aloqani uzdirishga biz majburlamaylik. Kimki sila rahimni uzsa, Alloh taolo o'sha bandasi bilan aloqani uzadi. Biz hozir majburlab ayollarimizga ota-onalari bilan aloqani uzdirishlikka majburlasak, Allohning rahmati bizdan uzilib qoladi. Ehtiyot bo'laylik, hurmatli erkaklar. Bugun biz ayollarimizga zulm qilsak, ertaga mana shu qilayotgan zulmlarimiz bizga farzandlarimizdan qaytishi mumkin. Ogoh bo'laylik.